Farovon hayot garovidir. Inson doimo sport bilan shug'ullanar ekan, turli xastaliklardan forig' bo'ladi. Assalomu alaykum. Jarayon ko'rsatuvining bugungi soni ayni mavzuga bag'ishlanadi. Men esa ko'rsatuvimiz davomida sportning turli yo'nalishlari bo'yicha o'zimni sinovdan o'tkazib ko'rishga harakat qilaman. Demak, biz boshladik. Mamlakatimizda istiqomat qiladigan yurtdoshlarimizning jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishi davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan aholining jismoniy tayyorgarlik darajasini baholash tizimini joriy etishning tashkiliy chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori yurtimizda jismoniy tarbiya va sportni yanada rivojlantirish, ularni ommaviy harakatga aylantirish, aholining jismoniy qobiliyatini aniqlashda muhim qadam bo'ldi. Sportning yurish, yugurish, mini futbol, velosport, badminton, streetbol va workout, ya'ni mahalla va ko'cha fitnesi turlarini ommalashtirish va rivojlantirish maqsadida aholi punktlarida har bir mahalla va tuman shaharlarda jismoniy tarbiya va ommaviy sport bilan shug'ullanishga shart-sharoitlar yaratildi. Ma'lumot o'rnida shuni ta'kidlab o'tish kerakki, biz hozir ayni fursatlarda Toshkent Ega bog'idamiz. Va ko'rib turganingizdek, bu yerda aholini sport bilan shug'ullanishi uchun barcha imkoniyatlar, sharoitlar hozirlangan. Biz ham hozir yugurib, badanni qizdirib oldik. Ana endi bu yerdagi anjomlardan foydalanamiz. Birinchi navbatda turnikka tortilib ko'rmoqchiman. Anjomi insonni belidagi muammolarni bartaraf etadi deb aytish mumkin. Nazarimda ortiqcha tuzlar bo'ladigan bo'lsa, buni ham chiqarib yuborsa kerak deb taxmin qilyapman. Albatta mutaxassis emasman-ku, lekin agarda efir orqali bizni mutaxassislar tomosha qilayotgan bo'lsa, nazarimda to'g'ri fikrlarni aytyapti mana shu boshlovchi deyotgan bo'lishlari mumkin. Mana shunaqa gaplar. Sardor aka, mana biz dasturimizni suratga olish mobaynida bu yerdagi imkoniyatlar bilan yaqindan tanishyapmiz. O'zi umuman kunni qaysi paytida bu yerga yurtdoshlarimiz tashrif buyurishadi va sport bilan shug'ullanishadi? Parkimiz ertalab soat 6 dan o'z ish faoliyatini boshlaydi. Hozir issiq bo'lganini hisobiga salqin paytda odam ko'proq bo'ladi. Sardor aka, ushbu ekobog' hududida qanday sport zonalari tashkil etilgan? Bizani parkda imkoniyatlar juda ham ko'p. Hamma yerda toza havo, daraxtlar ko'rib turibsizlar. Ko'kalamiz o'rnatilgan yugurish yo'laklari ham mavjud bizda, velosiped yo'laklari ham mavjud. Sport bilan shug'ullanishni istagan yurtdoshlarimiz bemalol bu yerga tashrif buyurib, sport bilan shug'ullansa bo'ladi. Bizning bog'da voleybol, futbol, badminton, stol tennisi, workout zonalarimiz bor. U yerda bemalol odamlar sport bilan shug'ullanishadi, muntazam shug'ullanib borishadi. Shu'rinda bizni tomosha qilib turgan aziz teletomoshabinlarimizda savol paydo bo'layapti nazarimda. Ekobog' qaysi kunlari o'z faoliyatini yuritadi? Dam olish kunlari bormi? Shu haqida ham ma'lumot bersangiz. Bizda dam olish kunlari yo'q. Biz har kuni ishlaymiz. Ertalab soat 6 dan kechqurun 11 gacha. Bizani bog'da bundan tashqari yashil hududimiz bor. Odamlar u yerda bemalol hordiq chiqarishligi mumkin. Toza havo, daraxtlardan chiqayotgan kislorodan inson miyasi mutlaqo dam oladi. Azmunli suhbat uchun sizga tashakkur aytamiz. Ekobog' bo'ylab yo'limizda davom etar ekanmiz, yugurish bilan shug'ullanayotgan sport ishqibozlarini uchratib qoldik va suhbatga chorladik. Mana siz yugurish bilan muntazam shug'ullanar ekansiz. Eng ko'p masofangiz necha kilometr bo'lgan? I'm 64 years old. Mening yoshim 64 ta. Eronlikman. Qarib 57-58 yildan beri sport bilan shug'ullanib kelaman. Har kuni 10-15 kilometr yuguraman. Ba'zida marafonlarda qatnashib turaman. Unda 21 kilometrdan 42 kilometrgacha yugurishimga to'g'ri keladi.
Yoshlarga shuni aytishim mumkinki, sport bilan shug'ullanishni boshlab, yomon illatlarni tashlash kerak. Chunki sport salomatlik garovi. Agar jismoniy tarbiya bilan shug'ullansangiz, doimo xush kayfiyatda yurasiz va aytganimdek sog'lom bo'lasiz. Sog'lom bo'lsangiz, hayot kechirishingiz oson bo'ladi. Sport bilan siz 70-80 yoshda ham tetik va xushchaqchaq bo'lishingiz mumkin. Men 120 yoshga kirishni xohlayman. Shuning uchun ham sport mening doimiy hamrohim. Maybe I can't, but I love it. I'm trying. That's all. Men biznesmenman va ko'p vaqt ofisda o'tirib ishlashimga to'g'ri keladi. Shifokorlar uzoq muddat o'tirib ishlash ko'plab kasalliklarni keltirib chiqarishini ta'kidlashadi. Misol uchun nafas olishni qiyinlashishi, bo'g'imlar va mushaklardagi og'riqlar hamda turli kasalliklar ham kam harakatlikdan kelib chiqadi. Bularning oldini olish uchun muntazam sport bilan shug'ullanaman. Yugurishdan tashqari triatlon, badminton bilan ham shug'ullanib turaman. Bir narsani ayta olamanki, sport nafaqat sog'liqni tiklash uchun yordam beradi, balki kelajakdagi rejalarga ham o'z foydasini ko'rsatadi. Установки цели, их достижения и в бизнесе, и на работе. Mamlakatimizda jismoniy tarbiya va sportni yanada rivojlantirish, ularni ommaviy harakatga aylantirib, aholining jismoniy qobiliyatini aniqlash va rag'batlantirish, zararli odatlar hamda turli kasalliklarni oldini olish hamda sog'lom turmush ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, ularni ommaviy sportga jalb etish uchun respublikamiz bo'yicha barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 16-iyun kuni qabul qilingan aholi jismoniy tayyorgarlik darajasini baholash tizimini joriy etishning tashkiliy chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan bu boradagi ishlar ko'lami yanada kengaymoqda. Saidahror aka, mamlakatimizda turli sohalar qatori sport yo'nalishiga ham alohida e'tibor qaratilyapti va aytish kerakki, davlatimiz rahbari tomonidan yaqinda qaror ham qabul qilindi. Mana shu qarorning qisqacha mazmun mohiyatini aytib bersangiz bizga. Aholining jismoniy tayyorgarlik darajasini baholash tizimi qarorga muvofiq 2021 yil 1 avgustdan joriy etilishi rejalashtirilgan. Baholash tizimi bo'yicha sport sinovlari maxsus va ixtiyoriy ravishda 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan aholining qatlamlari o'rtasida o'tkaziladi. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan qatlamlar 11 ta yosh toifasiga bo'lib o'tkaziladi. Havaskorlar o'rtasida, undan tashqari bunda tashkilot va idoralar xodimlari o'rtasida ham tashkil etish rejalashtirilgan. Ushbu sport sinovlari sportning 15 ta turdagi mashqlari, ya'ni suzish, turnika tortinish, sport jihozlarini otish kabi sport mashqlari va boshqalarini o'ziga jalb etadi. Mazkur qarorda shuningdek Respublika komissiyasi va hududiy ishchi guruhlarini tashkil etish rejalashtirilgan. Respublika komissiyasi o'sha tashkilot hududlardan Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shaharlarida hamda tashkilot va idoralarda o'tadigan sport tadbirlarining yo'l xaritasini ishlab chiqadi. Ularni o'tkazilish muddatlarini, o'tkazilish tartiblarini tasdiqlab beradi va ularni o'tishlarini nazorat qiladi. Hududiy ishchi guruhlarimiz esa joylarda o'tadigan sport sinovlariga shart-sharoitlar yaratib beradi. Muammolarni Respublika komissiyasiga taqdim etadi. Mana yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, sportning bir qancha yo'nalishlarida havaskor sportchilar o'zlarini sinovdan o'tkazishlari mumkin deb. Turli tanlovlar bo'ladi, musobaqalar bo'ladi. Ana shu musobaqalarda g'oliblikni qo'lga kiritganlar qandaydir bir imtiyozlarga, sovrinlarga ega bo'lishadimi? Bir nechta imtiyozlar belgilangan. Birinchi o'rinni egallagan yoshlarimizga harbiy xizmatni to'lov mablag'ini 50% to'lab berishi, ikkinchisi Temurbeklar maktabiga boradigan yoshlarimizga o'sha imtihonsiz imtiyozli tarzda qabul qilinadi o'qishga. Uchinchisi mana shu hududiy shahar umumiy transportlarda bepul yurish imkoniyatini hamda hududlararo yuradigan transportlarda 50%gacha chegirmalar beriladi. Fuqarolarimizga yengillik bo'lish uchun har bitta fuqaro o'zini hududida tashkil etilgan tibbiyot birlashmasida tekin tarzda chuqurlashtirilgan tibbiyot markazida ko'rikdan o'tish rejalashtirilgan. Qarorga muvofiq endi har yili Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri hamda barcha davlat organlari va tashkilotlarda sport sinovlari o'tkaziladi. Bu kabi tadbirlar va musobaqalarni tizimli o'tkazilishi esa aholining sportga bo'lgan qiziqishini yanada oshishiga sabab bo'la oladi. 16-iyun kuni 51-48 sonli prezident qarori imzolandi, ya'ni davlatimiz rahbari tomonidan bu aholini jismoniy tayyorgarlik darajasi sport sinovlariga jalb qilish. Bu albatta bu bo'yicha bizda normativlar mavjud.
Hozirgi kunda bu qarorga asosan barcha mutaxassislar o'z faoliyatida o'sha zaruriy chora-tadbirlarni ishlab chiqilmoqda. Bu bo'yicha o'sha maxsus o'sha normativlarni topshirgan har bir u nafaqat mahalla aholisini fuqarosi yoki ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan yoshlarimiz o'sha aholining barcha qatlamlari bu sport sinovlarini topshirishga o'sha imkoniyatlari bor. 1-avgustdan boshlab grafik asosida o'sha 15-16 ta oshiq sport turlari bo'yicha normativlarni topshirsalar, albatta bu yaxshi topshirgan, o'sha o'z vaqtida va yaxshi topshirgan normativ egasiga maxsus guvohnoma hamda jismoniy tayyorgarlik darajasi ko'krak nishoni topshiriladi. Ko'krak nishoni bilan guvohnoma berishdan tashqari, masalan, maktabda o'qiydigan o'quvchimiz topshirgandan keyin yoki akademik litseyda tahsil oladigan yoshimiz topshirgandan keyin ular albatta oliy o'quv yurtlarida kirishga imtiyoz oladilar. Va undan tashqari aholimizni o'sha ishlovchi xodimlari tomonidan joylardagi fitness zallarida, ya'ni shug'ullanishlari uchun yoki suzish havzalariga borib shug'ullanish uchun bepul yo'llanmalar beriladi. Piyoda yurish ham inson salomatligida juda katta ahamiyatga ega bo'lgan mashg'ulotlardan biridir. Ko'pchilikka ma'lumki, bugungi kunda yurish orqali ham pul mablag'iga ega bo'lish mumkin. Shu o'rinda onlayn platforma haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda ham, ommaviy axborot vositalarida ham juda ham ko'p ko'rsatdi, reklamalar aylandi. Keyin mana hech qaysi davlatda joriy etilmagan narsa bu O'zbekistonda joriy etildi. Ya'niki yursangiz ham bugungi kunda siz o'z sog'lig'ingiz uchun yursangiz, yon hamyoningizga 3000 so'm davlat byudjetidan pul kelib tushadi. Ya'ni 10000 qadam tashlagandan keyin. Albatta. Hozirgi kunda sog'lom turmush tarzi platformasini o'zini yonida olib yuradigan qurilmasiga, ya'ni telefoniga o'sha joylashtiradi va mana shu bir kun davomida, bir oy davomida yoki tumanlar miqyosida yoki tumanlardan tashqari viloyatlar, hududlar miqyosida yuradiganda o'zini budjet tomonidan belgilab qo'yilgan mablag'lar mavjud. Ya'niki o'sha agarda bizda bir kun davomida tumanlar ichida 10000 qadam yursa, bunga 3000 so'm kelib tushadi. Lekinki hududlar miqyosida yursa 500000 va undan ko'proq. Mana o'tgan oyda bizga e'lon berildi. Juda ham minglab aholimiz bunga rioya qilyaptilar. Yuryaptilar, o'zlarini sog'liqlari uchun befarq bo'lmayaptilar. Lekin ki mana Yunusobodlik fuqaroyimiz 1,800,000 oshiq mablag oldi. Bir oy ichida yurganligi uchun. Bu mana albatta o'sha Turizm va sport vazirligini veb sayti bo'yicha har bir yurganlar uchun oyma-oy tahlil qilib borilib va e'lon berilyapti. Kerakli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etganingiz uchun tashakkur, sizga rahmat. Shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, joriy yilda respublikamizning aholining sport bilan shug'ullanish darajasini hozirgi vaqtdagi 19% ko'rsatkichdan 25% oshirish borasida ham tizimli ishlar olib borilmoqda. Mamlakatimizda rivojlangan sport turlaridan yana biri sifatida boksni aytishimiz mumkin. Ushbu yo'nalish bo'yicha ham sportchilarimiz ko'pgina yutuqlarga erishib, yurtimiz dovrug'ini yanada yuksaklarga ko'tarmoqda. Ertamiz egalarini bolalikdan boks sport turiga qiziqtirish yo'lida ham qator ishlar amalga oshirilayotganligi ahamiyatga molik. O'quvchi yoshlar o'rtasida boks sport turini yanada rivojlantirish maqsadida davlatimiz rahbari tomonidan qaror ham qabul qilingan. Unga ko'ra 5 yil davomida o'quvchi yoshlar ana shu maktabda tahsil olishlari mumkin bo'ladi va boks sport turi bo'yicha bilim va ko'nikmalarini oshirishadi. Ma'lumot o'rnida yana shuni aytib o'tish kerakki, ushbu boks sport maktablari respublikamizning turli nuqtalarida tashkil etiladi. Eng ahamiyatlisi ana shu sport turi bilan shug'ullanuvchi o'quvchi yoshlar sonini 27000 nafarga yetkazish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 29 aprel kuni qabul qilingan boksni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq 2021-2022 o'quv yilidan O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti, ixtisoslashtirilgan olimpiya zaxiralar maktab-internatlari, ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktablarida boks bo'yicha amaldagi o'qishga qabul qilishning davlat buyurtmasi parametrlari 2 barobarga oshiriladi.
Shuningdek, kelgusi 5 yil ichida davlat xususiy sheriklik shartlari asosida 7 ta boks zallarini tashkil etish. Qolaversa, boks bo'yicha terma jamoalarning 46 tagi yaqin xalqaro sport musobaqalarida ishtirok etishini ta'minlash ko'zda tutilgan. İnsan sog'lom bo'lishni istasa, nafaqat sport bilan shug'ullanishi, balki to'g'ri ovqatlanish rejimiga ham rioya etishi zarur bo'ladi. Mutaxassisning fikriga ko'ra, jismoniy salomatlik 50% odamning hayot tarziga bog'liq bo'lib, u ovqatlanish tartibini ham o'z ichiga oladi. Irsiyat va atrof-muhit holati hissasiga 20%, tibbiy ta'minot darajasi hissasiga esa atiga 10% to'g'ri keladi. Aynan ertalabki nonushtangiz juda foydali bo'lishi kerak. Bundan oqsilga, ya'ni tuxum, tvorog, bo'tqalar bo'lishi kerak. Mevalarni qo'ying o'rtasiga, sabzavotlar bilan, sutli mahsulotlardan pishloqlar, brinzalar, tvoroglar, yogurtlardan farzandlarimizga nonushta tayyorlab berishni odatga kirgizing. Va albatta suli yormasi, grechkalardan bo'tqalar qilib bersangiz, inson organizmiga juda ham foydalidir. Aynan ertalabki nonushta ahamiyatga ega, chunki kun mobaynida noto'g'ri ovqatlanishingizga aynan ertalabki nonushta qilmaganingiz sabab bo'ladi. Kun mobaynida ratsioningizda o'sha ertalab to'g'ri nonushta qilsangiz, suv miqdorini, suv balansini ham ahamiyati katta. Ertalabdan boshlab uyg'ondingiz, 2 stakan suv bilan kuningizni qarshi oling va bu bilan kun mobaynida hozir aynan pandemiya kuchaygan vaqtida ko'proq suvga urg'u beriladi, suyuqlikka urg'u beriladi. Bu ayniqsa gazli ichimliklar emas, sharbatlar emas, uy sharoitida tayyorlangan kompotlar, uy sharoitida tayyorlangan sharbatlar va suv. Limondan foydalaning, zanjabildan foydalaning, har xil suvlarni qilib pandemiya paytida o'zingizni sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang, chunki birinchi o'rinda suv manbai turadi. Aynan tushlikni esa bemalol o'zingiz xohlagan taomingizni iste'mol qilishingiz mumkin bo'ladi. Lekin bunga shirinliklar yoki fast foodlar kirmaydi. Yarim tayyor bo'lgan mahsulotlarni ham bu borada men juda ham qarshilik qilaman, chunki aynan bularning tarkibida kimyoviy qo'shimchalar borligi uchun inson tanasidagi zararli moddalar bilan to'yintiradi va juda ham ayanchli kasalliklarga olib kelishi mumkin. Oshqozon-ichak faoliyati aynan birinchi o'rinda zarar kechadi. Bundan keyin esa juda ham ko'p asoratlari saraton kasalligicha ham olib keladi. Shuning uchun sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang. Kechki ovqatingiz esa aynan qariyalarga qanday e'tibor beramiz? Kun mobaynida organizmingiz shunday ishlab bo'ldi, sizga bor quvvatini berib bo'ldi. Endi esa ularga nozik parvarish qilishimiz kerak. Xuddi siz ham shunday uyquga tayyorlanishingizdan oldin og'ir taomlarni, qovurilgan, achchiq, shur taomlarni iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Yengil salatlar, yengil suyuq ovqatlarni iste'mol qilsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi va albatta suv me'yorini esingizdan chiqarmang. Odam organizmi deyarli barcha kerakli moddalarni oziq-ovqat va suv orqali oladi. Oziq-ovqat mahsulotlarining tarkibi va ularning xususiyatlari salomatlik, jismoniy rivojlanganlik, mehnat qobiliyati, hissiy holat va umuman umr ko'rish davomiyligi va sifatiga bevosita ta'sir qiladi. Tanaga shu qadar ta'sir qilishga qodir bo'lgan yana boshqa bir omilni topish qiyin. Innovatsion texnologiyalar zamonida yashaymiz. Qanchalik sun'iy mahsulotlarga insonlar urg'u berishni boshladi. Tabiiylikdan uzoqlashyapmiz. Shunchalik kasalliklar ham shu borak ko'payib bormoqda. Tavsiya berarimki, mutaxassis sifatida tabiiy mahsulotlardan cheklamang. Aynan ratsioningizga ahamiyat bering. Qanday mahsulotlarni iste'mol qilyapsiz? Qanday mahsulotlar bilan farzandlaringizni ratsionini olib boryapsiz? Ota-ona sifatida tabiiy mahsulotlardan iloji boricha ratsioningizga sutli mahsulotlarni, go'shtli, tuxumli mahsulotlarni ko'proq kirgizsangiz, aynan hayvon oqsiliga va o'simlik oqsiliga boy bo'lgan mahsulotlarni ko'paytirsangiz. 7 yoshdan 70 yoshgacha hayot davomida yurishni tavsiya beraman. Hech qanday sport turi emas bu, lekin jismoniy faollikka kiradi. Aynan hayotingizda 7 yoshda ham yura olasiz, 20 da ham, 50 da ham, 70 da ham. Shuning uchun muntazam ravishda har kuni ertalab tongda kechki tanovulingizdan keyin albatta yurishni odatga kirgizing, chunki sog'lig'ingizga juda ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Azizlar, dasturimiz davom etyapti. Bugungi kunda mamlakatimizda istiqomat qilayotgan aholini sport bilan, umuman olganda jismoniy tarbiya bilan muntazam ravishda shug'ullanishlari uchun yetarli imkoniyatlar bor. Ular mana shu yo'nalishda o'zlarini sinab ko'rmoqchi bo'lsalar, agarda sport komplekslariga borishlari shart emas. Shunchaki yashash manzillarida ham yetarli imkoniyatlar bor, undan faqatgina unumli foydalanishlari kerak. Ayni fursatlarda biz poytaxtimizning Chilonzor tumanidamiz va bu yerda sport bilan shug'ullanishni istagan aholi uchun yetarli imkoniyatlar hozirlangan va biz ularni o'z ko'zimiz bilan ko'rib guvohlik qilyapmiz.
Bu yerda aholi uchun sport bilan shug'ullanishlari uchun yetarli shart-sharoitlar yaratilgan. Bundan fuqarolar bu yerda yashaydigan insonlar qanday foydalanyapti? Hurmatli prezidentimizning qarorlariga asoslanib mana mahallalar obodlash. Shular qatori bizani ham mahallada juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi desam bo'ladi. Mana shu ko'rib turgan bolalar sport jamlamasi chek bo'ladi. Bu yerda aholimiz mana shular qurilgandan keyin mahalla ham qarab turmadi, baraka topsin. Erta saharda mesela ben özüm 5-6'larda çıkamam. Maşitte trenajörlerde şükürlenemem. Bir joyga borib pul to'rab, hemen imkoniyat yok. Lekin hamma kelib ertalab maşitte şükürleniz. Yoshu qari şükürlenemiz. Özüm ham shu bilan shug'ullangandan beri ancha sog'lig'im tiklandi. Xudoga shukur. Endi anaqa emasu, ancha vaznim tashab qo'ydim. Ancha harakatlarim tezlashdi. Uzunman sportning inson umridagi, uning salomatligi yo'lidagi ahamiyati qanday deb o'ylaysiz? Sportsiz hayot o'zi bo'lmaydi. Bunda o'ylab qaraganda, insonning tug'ilishidan harakat yurishini o'zi sportni boshlanish hisoblanadi. Sport orqali mana shug'langanda insonning qon aylanishlari yaxshi bo'ladi. Muskullar rivojlanadi. Toza havoda 1-2 kilometr yurilsa, o'pkalar tozalanadi. Hozirgi karantin davrida COVID paytida sportni o'rni juda ham katta. Chilonzor tumani Sharaf mahalla fuqarolar yig'inida bolalarni sportga oshno etish maqsadida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami juda keng. Tasvirda ko'rib turganingizdek, ayni manzilda istiqomat qiladigan bolajonlar stol tennisi bo'yicha o'zaro bellashmoqda. Ya xormaylar bolajonlar, yaxshimisizlar? Men ham mana shu sport turi bo'yicha o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Qani o'ylab ko'raylik-chi? Xo'p, boshladik. Qanchadan beri o'ynaysiz? 2-3 oy qoldi. 2-3 oydan beri o'ynaysiz. Umuman yomon emas. Men o'ynamaganimga ancha bo'lib ketdi. Qo'llar chiqib qolibdi. Ana shunaqa gaplar qadrli teletomoshabinlar, ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish kerakki, Chilonzor tumanida joylashgan Sharaf mahalla fuqarolar yig'inida bolajonlar mana shunday vaqtlarini mazmunli o'tkazishyapti. Biz esa yo'limizda davom etamiz. Shu'rinda yoshlar ishlari agentligi Chilonzor tumani bo'limi boshlig'i bilan suhbatlashib, mazkur tumanda sportni ommalashtirish bo'yicha qilinayotgan ishlar haqida so'radik. Sportni rivojlantirish maqsadida Chilonzor tuman turizm va sport bo'limi bilan hamkorlikda an'anaviy tarzda har doim yoshlar o'rtasida, mahalla yoshlari o'rtasida, ta'lim muassasasi yoshlari o'rtasida sportning 12 ta hozir ommalashgan turlari, misol uchun agar ularni barmoq bilan sanaydigan bo'lsak, shaxmat, shashka turlari bo'yicha yoki o'sha turnike tortinish bo'ladimi? Bugun zamonaviy tushga kirgan o'sha street workout musobaqalar, ko'cha sport turlari bilan shug'ullanish bo'ladimi? Voleybol, basketbol turlari bo'yicha doimiy ravishda yoshlar o'rtasida musobaqalar tashkil etilib kelinadi. Agar tumanimizda umumiy yoshlar sonini 113 ming deb hisoblaydigan bo'lsak, bu 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar sonimiz 44100 dan oshiqroq yoshlarimiz tashkil etadi. Lekin statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, bugun Chilonzor tumanida 37-38% yoshlar sportning turli yo'nalishlar bo'yicha musobaqalarda ishtirok etishadi. Shu bilan bir qatorda Chilonzor tumanida 16 ta sun'iy qoplamali sport maydonlari bugun tumanimiz yoshlari ixtiyorida va ular demak o'sha futbol musobaqalarini sun'iy qoplamali futbol maydonlarida sport bilan shug'ullanish. Shu bilan bir qatorda ochiq va yopiq 10 dan ortiq ochiq va yopiq suv havzalari, basseynlar joylashgan. Bu yerda ham yoshlarimiz o'sha yozgi aynan mana shu kunlarda o'sha havo bir mo'tadil issiq havolarda ularga ayniqsa o'sha basseynlarda, suv havzalarida cho'milishlar yoki sport musobaqalari bilan shug'ullanish ham asqotmoqda. Albatta suzish sport turi ham inson salomatligida juda muhim o'rin egallaydi va mana shu yo'nalishda ham o'zimni sinovdan o'tkazib ko'raman. Azizlar shuning bilan jarayon ko'rsatuvini mana shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Siz ham doimo sport bilan shug'ullaning. Zero sport sog'lik garovi.